Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 teleradio kanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Davlatimiz rahbarining Xorazm viloyatiga tashrifi tarixiy ahamiyatga ega bo'ldi. Tashrif davomidagi barcha tadbir, tanishuv va taqdimotlar albatta viloyatning ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotiga xizmat qiladi. Xorazmda bo'lib qaytgan hamkasblarimiz reportaji ayni mavzuga oydinlik kiritadi. IT eng daromadli sohalar reytingida dunyoda birinchi o'rinda. O'zbekiston ham aynan IT sohasini mamlakat iqtisodiyotining driveriga aylantirmoqchi va bu borada katta marra belgilangan, ya'ni 2030 yilga borib eksportni 5 milliard dollarga yetkazish. Bu rejani Xorazmdan turib ko'proq ishonch bilan aytish mumkin. Nimaga bunday deyapman? Zero IT va Xorazm nazarimda butun umr birga bo'lishgan. Dunyoga algoritmlarni tortiq qilgan hudud nega endi jahon liderlari, IT liderlari qatorida bo'lmasin? IT Xorazmning tashrif qog'oziga aylanishi lozim. Bu vazifani davlat rahbari 2021 yildagi tashrifda qo'ygan edi va vazifa yo'lida katta bir qadam tashlandi. Maktab o'quvchilari orasida iqtidorlarni saralab olib, ularni 4 yil davomida dunyo IT bozoriga yetuk mutaxassislar sifatida yetkazib beruvchi Al-Xorazmiy vorislari loyihasi ham aynan Xorazmdan start oldi. Pilot loyiha haqida biroz keyin, hozir sohani kengroq tahlil qilamiz. 5 milliardlik marra ancha yirik raqamdek ko'rinyapti sizga. 7 yillik o'sish ko'rsatkichlariga nazar solsak, bu raqam yetib borib bo'lmas marra emasligini anglaysiz. Mamlakatda IT eksporti 2017 yilda 600 ming dollar bo'lgan bo'lsa, 2023 yil 344 million dollarni tashkil qildi. O'zbekistonda IT park rezident kompaniyalari soni 2017 yilda 147 ta edi, 2023 yilda 1652 taga yetdi. 13072 ta rezident bugun eksport bilan shug'ullanmoqda. Bu raqamlarda Xorazmning ham ulushi anchagina. Birgina data brendi shu paytga qadar 1300 nafar yoshni raqamlashtirishga yo'naltirdi. Uning bitiruvchilari ayni paytda AQShning Apam Systems, Prime Carship United IT kompaniyalarida ishlamoqda. Sanoq otasi yurti Xorazmga yarashiq natijalar bu. Bu sohani asosiy tushunchasi algoritm bo'ladigan bo'lsa, bu bizni buyuk bobomiz Al-Xorazmiyning nomi bo'ladi. Data markazi ana shu sohada prezidentimizni qo'ygan vazifalar asosida tashkil qilingan tizim hisoblanadi. Hindistonda o'sha Bangalore degan shahar bor. Bangalore degan shahar bu o'sha Bill Gatesning Microsoft firmasini eng avvalo tamal toshlari qo'yilgan joy. Hind yoshlari o'sha yerda o'sha Microsoft firmasidagi kompyuterlarni asosiy dasturlarini ishlab chiqishda faol ishtirok etishgan. Shunda men o'sha 2 kun bo'lganman Bangalorda orzu qilganman. Al-Xorazmiyning qoni yurib turgan xorazmlik yoshlar Hindiston yoshlaridan qanchalar baland bunday qaraganda. Uni matematika sohasidagi, informatika sohasidagi ilmlarni bilimlari juda baland. Qolaversa bütün O'zbekiston ana shu sohada juda yuksak muvaffaqiyatlarga erishishi mumkin. Endi biz ham shu sohaga mana asosiy temel toshlarini qo'yganmiz. Endi Xorazmda bu sohani rivojlanishi men o'zim shaxsan xorazmlik sifatida muhtaram prezidentimiz bizga qo'ygan vazifani natijasi deb hisoblayman. Mana bularni endi qarang, imkoniyatlari shunchalar katta, buning uchun ish joyiga borish kerak emas. Global tizimda bular o'zlarining faoliyatlarini olib boradi. Xorazmlik yoshlar informatsion texnologiyalar sohasida mamlakatimizda yetakchi viloyat sifatida ana shu sohadagi kadrlarni tayyorlashda birinchilardan bo'lib, hurmatli prezidentimiz ishonchini oqlaydi deb ishonaman. Data markazining loyiha qiymati 7,5 milliard so'm bo'lib, yiliga 5000 nafargacha o'quvchini IT-ga o'qitadi. O'quv markazida yoshlar IT sohasining 12 ta yo'nalishi bo'yicha o'qitiladi. To'g'riroq ham o'qiydi, ham daromad topadi. Men o'zim SMM yo'nalishi bo'yicha dars beraman. Bu yerda 1 yildan oshib bo'ldi va marketing yo'nalishida ishlayotganimga 3 yildan o'tdi. Markazimizda shu dasturlashdan tortib arxitekturagacha turli yo'nalishlar bo'yicha har xil kurslar bor. Bilasiz, ko'pchilik o'quv markazlarida IT'ni o'rganish uchun kompyuter berilmaydi, lekin bizda dars jarayonida tayyorlanish uchun ham va darsdan tashqari tayyorlanish uchun ham kompyuterlar berilgan. Bundan tashqari o'sha o'zining loyihasini rivojlantirish uchun o'quvchilarga iMac kompyuterlari ham taqdim etiladi. Ayni damda markazimizda 600 dan ko'proq o'quvchi o'qib keladi. Umumiy bitirganlar bilan hisoblasak 4000 dan ko'proq. Data ta'lim stansiyasida bundan 2 yil oldin, 2 yilcha oldin grafik dizayn kursida o'qiganman, 3 oylik kurs bo'lgan. Uni ichida siz Photoshopni, Illustrator, Corel Draftni o'rganishingiz va har xil turdagi bannerlar dizaynini o'rganishingiz kerak bo'lgan juda ham qiziqarli kurs bo'lgan. O'qiganman, qanchadir vaqt ishlaganman freelancerlik qilib, keyin datani o'zida vakansiya ochilgan. Vakansiya ochilgandan keyin kelganman, suhbatdan o'tganman va ishga olishgan.
keyinchalik shu datani o'zida ishlashni boshlaganman. IT eksporti juda ham yaxshi. Biz hozir oddigina freelancerlik qilib, mana shu o'zimizni bilimlarimizni eksport qilsak bo'ladi, boshqalarga ulashsak bo'ladi. Bizning o'quvchilarimiz hozir ham o'sha ishni qilishadi. O'zim sohamni juda ham yaxshi ko'raman. Mana shu soha bo'yicha, brandfestlik sohasi bo'yicha, nafaqat Xorazmda, balki butun O'zbekiston bo'yicha o'zini ko'rsata oladigan yoshlarni ham o'zini ishonchiga hissa qo'shish niyatim bor. Hozirgi kunda O'zbekistonda IT bo'yicha qizlar ham ko'p qiziqyapti. Shu bo'yicha men ham qiziqib ko'rdim. Shundan keyin grafik dizayn bo'yicha kursiga keldim, o'rgandim. Grafik dizayn bo'yicha kursda ko'pincha o'g'il bolalar bo'lar edi. Hozir uje qizlar ham ko'paygan. Men video montaj kursini 1 yil oldin bitirganman. Data ta'lim stansiyasida va hozir freelance bo'yicha Upwork platformasida ishlab kelyapman. 1000 dollardan ko'p daromad topdim va 100% job success'ga ham ega bo'ldim. Hozirda do'stlarim bilan bu kasbni ulashyapman va Amerika va undan boshqa 10 dan ortiq davlatlar bilan ishlab kelyapman. Endi bu maskandagi imkoniyatli yoshlarning safi ham kengayadi, yosh chegarasi ham. Chunki O'zbekiston bo'ylab yo'lga qo'yilgan Al-Xorazmiy avlodlari loyihasi ham shu yerda bo'ladi endi. Bu loyihaning asosiy maqsadi xalqaro IT bozoridagi O'zbekistonning ulushini rivojlantirish hisoblanadi va bu loyihada o'quvchilar 7-sinfdan 10-sinfgacha bo'lgan o'quvchilar ingliz tili va IT dasturlash fanlaridan, informatika fanlaridan bepul ta'lim oladilar. Ular 11-sinfgacha ta'lim olib, keyin bitirib chiqishadi. Bu loyihaga birinchi bosqich sifatida 5000 ta o'quvchi talabgor bo'lib, qiziqish bildirib, imtihonlarda qatnashdi va imtihonlardan 1400 o'quvchini saralab oldik. Bu raqam bu yilgi o'quv yili uchun hisoblandi va keyingi o'quv yildan biz 31 ta maktabda ham o'quv darslarini boshlashni va yana 4200 ta o'quvchini bu jarayonga qamrab olishni maqsad qilganmiz. Bu loyihani bitirgan o'quvchi albatta eng kamida B2 sertifikati ingliz tilidan va dasturlashdan ham o'zlari dasturlashni qo'ygan talablari bilan bitkazib chiqadi. Har bir o'quvchini biz ish bilan qamrab olib, ertaga xalqaro IT bozorida kuchli mutaxassis bo'lishini, o'zining xizmatlarini kuchli kompaniyalarga, firmalarga ko'rsatishini kafolatlamoqdamiz. Muhammad Al-Xorazmiy vorislari loyihasi yurtboshimiz tashabbusi bilan Xorazm viloyatida amalga oshirilayotgan yangi kadrlar tayyorlashning noyob dasturi desak bo'ladi. Buning uchun Xorazmning 13 ta tuman va shaharlarida IT park filial binolari ta'mirlanib foydalanishga topshirildi. Ushbu binolarimiz zamonaviy kompyuter texnika vositalari bilan jihozlanib, jarayonlarni boshlab yubordik. Birinchi bosqichimiz uchun mana shu 13 ta IT park filiallarimiz uchun 5000 nafar talabgor orasidan 1400 o'quvchini saralab oldik. O'quvchilarimizga ta'lim berish uchun amaliyotchi, malakasi yuqori bo'lgan, aynan mana shu yo'nalishlarda katta tajribaga ega bo'lgan mentorlarimizni ham jalb qildik. Data brendi joriy yilda qo'shimcha 600 o'rinli, 2025 yilda 1210 o'rinli ikkita xalqaro IT maktablarini ochishni rejalashtirgan.